Alaykum, hurmatli obunachilar, mana bugun tug'ilgan qo'zi, 2 soat bo'ldi tug'ilgani. Quloqlarini qaranglar, mashalloh, mana Qarang. chiroyliligini. Kindigi. Do'stim, qo'chqorcha bo'libdi bu. Ha, qo'chqor Mana, ekan. ay, kindigi yana bo'lgan yo'q, mana. Kallalarni qaranglar chiroyliligini. Xudo xohlasa, mana shunaqa qo'zilar, mana shunaqa zotdor qo'ylar zaril bo'lsa, mana shu do'stimizni nomerini yozib qo'yaman ekranga. Bemalol aloqaga chiqsalaring, har qanday ma'lumotlar beradi do'stim. Manzil: Farg'ona shahar, Toshloq tumani, Dev Tekstil yonida. Mana 2 soatlik qo'zi. Mana. Mana, mana oyoqda ham tura olmayapti hali, mana. Mana. Mana onasi ham yugurtib kelyapti, mana. Bemalol ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilishlari ham mumkin. Bizni kuzatishda davom etinglar hamda obuna bo'lib qo'yinglar.